Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun 31 may 2026 yil. O'zlarimizning Hakimbay ata to'yxonasining qaptalida batut qurilgan. Nima deymiz, Xudo xohlasa 3 oy shu yerda turadi. May, iyunni, iyulni, avgust deganday shu sezonda bo'lib turadi. Batutimiz, kelaverasizlar. Mana ko'rganingizni orqaga o'ynatib ketasizlar. Ba'zi odamlar o'ynatib ketgan ekan. Manalarimiz ham bor, mana. Kelaverasizlar. Hozir adreslarni ham aytib o'tib ketamiz. Soatimiz 4 dan 12 gacha bo'lib o'tadi. Kelaverasizlar arqayin. Bu yoqdan kelganda, hurmatli obunachilar, центр tomondan kelaverishda ana yog'i Bugunlik kommunizm. Bu yoqda центр tarafdan kelasizlar, полный bu yoq tomondan. Bu yoq tarafdan esa Devozadan kelsanglar ham bo'ladi. Ana yog'i Komsomol deyman u. Sobinchi Dimitrov yoqlardan ham kelsanglar bo'ladi. O'zi Hakimbay ata to'yxonamiz mana. Oba, Hakimbay ata to'yxonamiz. Kelaverasizlar. Bizni kuzatishda davom eting. Подписка ni bosib qo'yinglar, aziz obunachilar. YouTube'da Assalom Beruniy media kanali va Instagramda Otabek Aliyev Official kanalina obuna bo'lib qo'yamiz. Gazonda da o'ynab ketsanglar ham bo'ladi, полный. Gazonda.